Assalomu alaykum, hurmatli kanal a'zolari, barchangizga xayrli kechasizlar va ro'barangizdagi insonlar, mana Andijonni manaman degan boy akalar, ya'ni biznesmen tadbirkorlar hisoblanadi. Ya'ni kichkina bu kafe jamoasi desam bo'laradi. Xudo xolasa bu jamoa kelajak yana ham keng bo'lib, katta menaman degan shishka bo'ylar to'planadi. Ana bu yerda qani ulug'bek qo'lingizni ko'tarib qo'y, o'zimizni mana mahallada muvaffaqiyatli tadbirkor ukamiz bizni mana taklif qiluvdi aka. Mana shu jamoangizga kelib, bir o'zingiz biz bilimlaringizdan ulashing deganiga mana keldik. Xudo xolasa, mana shu bilimlarni sizlarga ham ozgina-ozginasidan berib ketamiz. Mana mana boyog'ida aytganimdek, o'sha mana mashinangizni urib olasizmi? Baribir uni ham siz o'zingizni o'y-xayollaringiz orqali olib kelasiz deyapman. Endi umuman olib qaraganda savol tug'iladi. Hayotimizda bizga kerak bo'lmagan vaziyatlar, yomon vaziyatlar, mana shu avariya bo'ladimi, qanaqadir bankrotlik holat bo'ladimi, bular o'zi asli nima uchun kerak? Nima uchun kerak insonga? Mana savol. Nima uchun biz yomon narsalarni hayotimizga tortib olishimiz mumkin? Sababi bizga aynan mana shu darslikdan o'tish uchun o'sha narsa kerak bo'ladi. Ya'ni qarzga botdingizmi? Sizlar mana o'y xayolingiz orqali tortdingizmi? Uji siz darsingizda o'tashingiz kerak bo'ladi, nimalarnidir anglashingiz kerak bo'ladi. Aytaylik, qarzga botganingizda pullarni to'g'ri taqsimlashni o'ylashingiz mumkin. Ha, demak, shundan qilish kerak ekan. Yoki bo'lmasam pullarni isrof qilmaslikni. Mana shuni siz tushunishingiz uchun ham, o'sha darsdan o'tishingiz uchun ham sizning hayotingizga shunaqa sizga yoqmagan hodisalar tortilishi mumkin. Ya'ni bu degani bizning hayotimizda bo'layotgan har bir hodisa bu dars. O'sha darsdan o'tamiz, qanaqadir bir muvaffaqiyatga erishamiz, keyingi cho'qqiga chiqish uchun yana bir qanaqadir bir to'siqqa duch kelamiz. Ya'ni bu degani bizning hayotimizga o'sha o'zimizga yoqmagan bo'lgan bilan xuddi o'sha Xudoim aytgandek, bizga yoqmasa ham baribir uning orqasida katta-katta hikmatlar bo'ladi. Katta-katta hikmatlar bo'ladi. Endi aks ettirish qonuniga keladigan bo'lsak, aks ettirish, ya'ni oynaga qarasangiz o'zingizni ko'rasiz. Bu degani bizni o'y-xayollarimizda, ong ostimizda nimaki bo'ladigan bo'lsa, mana shu narsa tashqi dunyoda namoyon. Ya'ni bu degani shunaqa bizda mana tushuncha bor. Bu dunyoda sizdan boshqa hech kim yo'q. Hamma yo'q sizda aksiz. Mana tasavvur qiling, mana shu xona to'ldir, mana aynak bilan qoplangan. Bu yoqqa qarasizdan o'zingizni ko'rasiz. Aytaylik, qaysi bir xodimingiz ishga kechikib kelyaptimi? Demak, sizdan nimagadir kechikib borishingizni ko'rsatib berayotgan bo'ladi. Aytaylik, qaysidir xodimingiz eng mas'uliyatli ishlarga dangasalik qilyaptimi? Xodimingiz sizga signal beryapti. Sizdan qaysidir muhim bo'lgan ishlarni shunaqa dangasalik tomirni tutib qoladi. Yoki bo'lmasa mana atrofingizda ko'p mana avariyalarni ko'ryapsizmi? Qanaqadir yoqimsiz narsalarni ko'ryapsizmi? Bilingki, qachonlardir ong sizda shunaqa qilib ta'sirlangansizki, ko'rsatib beryapti. O, seni ongingda mana shunaqa narsa bor. Buni sen tozalashing kerak deb ko'rsatib beryapti. Ya'ni sizni hayotingiz yaxshilanayotganini sizni atrof muhitingiz o'zgarishidan bilib olsa bo'ladi. Ya'ni atrofingizda sizni quvontiradigan narsalar bo'lyaptimi? Demak, sizning o'y fikrlaringiz yaxshi. Agar nimadandir quvonmayapsizmi? Mana mana shu joyga savol beringlar. Biznesingizlar bo'yicha savol berib ketinglar, mana mana shuni qo'shib ketaman. Quvonmayapsizmi? Biznes bo'yicha qanaqadir savolinglar bo'lsa, mana shu qonunlarga ulaverib tushuntirib ketishim oson bo'ladi sizlarga ham. Misol tariqasi. Muammo deydi. Odamlarda pul qochdi, uzoq oylilar tushdi, boshqa bo'ldi, poli bo'lmaydi, bu narsani olish qiyin.
shunaqa fikr bor, to'g'rimi? Sizlarni atrofingizdagi insonlar sizni o'y hayollaringizni ko'rsatib beryapti. Buncha qimmat ekan bu. Chunki o'sha odamlar siz o'ylayapsizki, odamlarga hozir bu narsa qimmat deb o'ylaydi. Qimmat desa-chi degan fikringizni odamlar tashqi dunyodan namoyon qilib beryapti. Men boshida mana shu raskupkani o'rganib boshlaganimda 100 dollardan boshlaganmanda bitta raskupka 100 dollardan. Endi bu summani qo'yishni qo'yib olganmanmi? Qo'rqqanman. Nimaga? Chunki u paytga davr meni bir oylik kurslarim 500 ming so'm, 400 ming so'm bo'lgan. Endi tasavvur qiling, men raskupkada atigi 2 soat ishlayman. 2 soat yoki 3 soat. Qanaqasiga men 2-3 soatimga 100 dollar olaman, odamlar qanday qilib to'lash mumkin bu pullarni deb o'ylaganmanda, u haqiqatan menga kelgan mijozlarni o'zi, "To'g'rijon, buncha pulim yo'q. Qanday to'layman? Buncha qimmat." Ya'ni hammasi meni o'y hayollarimning aksi bo'lgan. Ana shundan keyin ustozga o'sha arz qilgan, "Ustoz, bo'lmayapti. 100 dollardan odamlar qimmat deyapti." Nima deganda? Chunki siz insonlarga uchun bu narsa qimmat deb o'ylayapsiz. Bitta narsani hammamiz tushunib olishimiz kerak. Bizni boshqani nomidan fikr yuritishimizga haqqimiz yo'q. Boshqani cho'ntagidagi pulini hisoblashga, sanashga haqqimiz yo'q. Umuman haqqimiz yo'q. Lekin biz nima qilamiz? Agar o'zimizda pul ko'p bo'ladigan bo'lsa, demak boshqalardan bo'lsa kerak menimcha deysiz. O'zimizda pul yo'q bo'ladigan bo'lsa, pul kam bo'ladigan bo'lsa, boshqalarda ham balki yo'qdir. Hozir mana karantin aql bir qancha bahonalarni to'qib tashlaydi. Agar ana shu ong ostidagi nastroykani, mana sizlarga soddaroq aytganda, nastroykani insonlarda pul yo'q, hozir karantin, hozir qiyinchilik degandan hamma insonda pul bor, karantin bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, hamma insonda polibomni pul bor, pul simidan desiz, haqiqatda shunaqa mijozlar sizga kelishni boshlaydi. Endi o'zingizlar o'ylab ko'ringlar, hozirgi biznesingizlardagi mavjud mana shu qaysidir bir masalani o'zgartirish kerak bo'lsa, o'zingizni o'y hayolingizni qarangda, sizga uchrayotgan klientlarni o'ylaydigan bo'lsangiz, mana shunday bir-biriga o'xshash. Kimda aytish mumkin mana hozirgi paytda bitta raskupka menda 158 dollar, agar tadbirkorlar bilan ishlaydigan bo'lsam 278 dollarda. Kimda shu qanaqa endi bunaqa pul beradi? Men oldinlaricha mana biznesda anaqa narsa bor-ku, mijozingizning kimligini bilib oling. Misol uchun sizni mijozingiz kim? Maktab o'qituvchisimi, boshqami, studentmi? O'shanga qarab takliflarni beraverasiz, oxiri oladi deydi. Men oldin o'ylardim. Mijozimiz kim? Haqiqatda meni mijozim 3-4 million oylik oladigan mijozdir, boshqadir deb o'zimcha o'yladimda, lekin keyin bitta narsani tushundim. Mana shu mijozingiz kim degan savolga o'zingizni o'y hayollaringizdan kelib chiqib turib, sizga aks ettirib beradi. Men oxiri mijozing kim deganda hamma degan, meni mijozim hamma inson deydigan javobga o'tdim. Nimaga? Shunaqa mijozni ko'rdim. Kampir, endi bu 60larga borib qolgan inson anaqa yozilda raskupkaga ishlatadigan endi puldan manaqa muammo, boshqa men mana orzularga erishishni xohlayman, lekin hozir hech qanaqa daromad keladigan joyi yo'q, Tohirjon. Lekin 158 dollar to'lov qilgan, hech qayerda ishlamaydi odam. Qattan bunaqa qilib siz to'lov qildingiz, undan hech qayerda ishlamasangiz ham. O'tgan yil hayit bayramiga prezident 1 million so'm bergan ekan. O'sha puldan qanchadir miqdor ishlatilgan ekanda 800 ming qolganda ustiga yana qo'shib turib sizga rasmiyga to'lov qildim degan. Ana shundan keyin meni mijozlarim falonchi degan narsani umuman esdan chiqarib tashlaganman. Nimaga? Chunki biz o'zimizni ekspertligimizni ko'rsata olsak, o'zimizni yordamimiz haqiqatdan boshqalarga kerakligini biz ko'rsatib bera olsak, demak bizni mijozimiz har qanday inson bo'lishi mumkin ekan. Xuddi shu kabi. Oxiri bora-bora insonlarda cho'ntagidagi pulini umuman hisoblamay qo'yganman. Ya'ni kerak odam baribir topadi. Endi demak, topolmayaptimi? Demak, u narsaga pul bo'lmayaptimi? Bilingki, u hali qanaqadir bir yana darsdan qiyinchilikdan o'tish kerak bo'lyapti. Yoki bo'lmasa, o'zi shu narsaga harakat qilmayapti. O'shaning uchun mana shu aks ettirish qonuni ham o'ta muhim qonun hisoblanadi.
Mana hozir mana har biringizlar mana boshliq bo'lsanglar, ishxonalar sizlarning aksiyalarda har birta xodim bo'ladimi? Har birta apparat bo'ladimi? Sotuv bo'ladimi? Biznesni qaysi bir organi bo'lishdan qat'i nazar sizlarning bir qismingizni ko'rsatib berayotgan. Mana shuni endi nima qilish kerak? Misol uchun aytaylik, o'zimizni o'zgartirish orqali insonlarni o'zgartirish mumkinmi? Albatta. Aytaylik, men mana xonaga kirdim, oq ko'ylak bilan kirdim, qarasam o'zi mana oppoq ko'rinyapman, qanday bo'lsa shunday ko'rinyapman. Chiqib turib qora futbolka kirib kelsam, yana shunday ko'rinib ana bo'ladi. Qaysidir xodim dangasalik qilayotgan bo'lsa, a? Yoki bo'lmasam nimadir siz xohlagandek bo'lmayotgan bo'lsa, o'shani anglab turib chiqarib olsangiz, o'shani siz agar yaxshilab tushunib oladigan bo'lsangiz, a, demak bu meni mana programmani ko'rsatib berayotgan deb turib anglaganingizdan keyin, yo o'sha xodim avtomatik ravishda o'zgaradi, umuman boshqacha odam bo'ladi, yoki bo'lmasam o'z-o'zidan yo'qolib qoladi. Ya'ni sizning hayot, chunki siz darsdan o'tdingiz, o'zi sizning hayotingizga o'sha narsa kelishdan maqsadi o'zi shu edi. Dars berish edi. Darsni o'ldingizmi? Ketadi. U xoh qarzdorlik bo'lsin, xoh bir sotuv bo'lsin, xoh bir xodimlar bilan qanaqadir bir munosabat bo'lsin, atrofdagilar bilan munosabat bo'lsin, har qanday holatda ham ketadi. I yana bizni mana shu pul kelishga, sotuvlarning o'sishiga ta'sir qiluvchi narsa bizni insonlarni boricha qabul qilmasligimiz. Ya'ni ko'ryapsizda, qanaqadir ko'ynak kiyib oldi, yo'msam patinka kiyib oldi. Anaqa kiysa bo'ladi. Asta nima zarar buna qilib kiyini. Mana uni qarayman ahvolini deb, ya'ni biz insonlarga o'zimiz shartli munosabatda bo'lishni xohlaymiz. Ya'ni bizning atrofimizdagi insonlar biz xohlagandek bo'lishi kerak. Va biz ham boshqa insonlar xohlagandek biz ham shunaqa bo'lib ko'rinishni xohlaymiz. Mana bu paytda inson o'zini individualnessni, ya'ni o'zini yakka yagona ekanligini unutish bilan birgalikda ana shu insonlarni shartli qabul qiladi. Bu degani qabul qila olmayapti. Yana ham soddaroq qilayotganda, Alloh yaratgan bitta insonni qabul qila olmayapti. Biz qabul qila olmasak kimmiz masalan? Biz ham shu Allohning qulimiz. Endi mana shu qabul qila olmayotgan inson birinchi bo'lishi mumkin, ota-ona bo'lishi mumkin. Birinchi bo'lishi mumkin, aka bo'lishi mumkin, qanaqadir o'zingizni do'stingiz bo'lishi mumkin. Lekin ildiziga tushadigan bo'lsa, ildiziga tushadigan bo'lsa, birinchi o'rinda yo otaga boradi yoki onaga boradi. Endi biz qachonki o'zimizni otamizni qaysidir hislatlarini qabul qila olmasak, biz o'zimizni moddiyatdan yopgan bo'lamiz. Ya'ni erkak kishi moddiy energiya hisoblanadi. Endi qachonki biz onamizni shartli qabul qilayotgan bo'lsak, qaysidir hislatlarini biz o'zimizni ma'naviy energiyadan to'sayotgan bo'lamiz. Endi bu yerda bunaqa narsa kelib chiqadi. Qachonki moddiy energiya bilan ma'naviy energiya birlashgandan keyingina farovon hayot hosil bo'ladi. Ya'ni to'k hosil bo'lish uchun plus bilan minus birlashishi kerak. Endi savol beringlar o'zingizlarga, yomon ko'rmagan odamlar bormi? Kimnidir barbi yoqtirmasanglar ham o'sha inson yo bir ayol yoki bo'lmasam erkak kishi bo'ladi-yu. Xuddi o'shan bilan biz o'zimizni mana shunaqa moddiyatdan to'sishni boshlaymiz. Aynan bu narsani anglamaganligimiz bizni xodimlarimizda namoyon bo'ladi, xodimlarimizda, sotuvlarimizda namoyon bo'ladi, ish faoliyatimizda namoyon bo'ladi. Shuni biz o'sha narsani anglashimiz uchun bizga mana shu ong ostimiz o'sha vaziyatlarni bizni ro'paramizdan chiqaraveradi. Endi biz ulardan norozi bo'layapmizmi? G'azab qilyapmizmi? Yana kuchayadi. G'azab qilyapmizmi? Yana kuchayadi. Anglamaymiz, anglamaslikning oqibatida faqat bizni o'y-xayollarimiz noshukurlikka qarab ketadi. Va anglamaganligimiz uchun qaysidir bizning organlarimiz kasallanishni boshlaydi. Aytaylik, siz mana atrofingizdagi insonlarni boricha qabul qila olmayapsiz, ya'ni hazm qila olmayapsizda? Hazm qila olmayapsiz. Nima bo'ladi? Bizni hazm qilish organizmimizda
muammo paydo bo'lishni boshlaydi. Ya'ni oshqozon, oshqozon osti bezi. Mana shunda uji sog'lomlikka uchraydi. Anglamayapti chunki hamma yo'q qilib ko'ryapti, anglamayapti-da. Qaysidir bir opa-singlingizdan, jigarlaringizdan nafratlanib turib, xafagarchilik bo'ldimi? Tushunmadingizmi? U sizga nima uchun kerakligini? Bo'ldi, jigar og'rishni boshlaydi. Jigar. Endi mana bitta opamiz bilan ishlaganmiz. Ko'zi xiralashib, bitta ko'zini ancha bir necha marta operatsiya qildirgan opa bilan ildiziga tushganimizda shunaqa bir yomon ko'radigan odamlar ko'p ekanki, ko'rgani ko'zim yo'q. Ko'rgani ko'zim yo'q. Umuman yomon ko'raman. Yomon ko'raman. Mana e'tibor beringlar, yomon ko'raman. Oyna ostida yomon ko'raman degan gapni kat men xira ko'raman deb turib tarjima qilib turib ko'zini nurini olishni boshlaydi. Tushunyapsizlarmi? Aynan bizi so'z turkumlarimizdan boshlanadi. O'shaning uchun boyadan beri yomon so'zni o'rniga yaxshi emasni ko'proq ishlatib ketyapman. Nimaga? Chunki mana har gapga farishta amin qiladi deydi-yu. Ya'ni biz og'zimizdan chiqayotgan har bir gap bu ketaveradi, energiya bo'lib ketaveradi. Energiya bo'lib ketaveradi, energiya bo'lib ketaveradi. Va buni oqibatida aynan o'sha narsalar bumerang qonuni orqali o'zimizga qaytib keladi. Bumerang. Bumerangni hamma bilsa kerak, endi bitta otgan mana hali X ga o'xshagan narsa bo'lar ekan, o'shani bitta olsa, shup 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 aylanib turib, buqqa o'ziga qaytib keladi. Xuddi shu narsa. Ya'ni sizni fikringiz ham o'ziga bumerang bo'ladi. Kimgadir nimadir qilsangiz ham bumerang bo'ladi. Bilingki, misol uchun hozirgi paytda kimdir sizni aldab qo'ydimi, hamkor bo'lib turib tupikka olib kirib qo'ydimi, bilingki, qachonki sizdan o'sha balans qonunini buzib qo'ygansiz, to'g'rilayapti. Tarozi to'g'rilanyapti. Hozirgi paytda tembo'li yil yangi eraga, ya'ni 5-chi o'lchamga o'tyapti. Insonlar 4-chi o'lcham, ya'ni rivojlanish bo'lganligi uchun pandemiya boshlandi, undan keyin o'limlar ko'paydi. Ya'ni qanaqadir bir sinovdan o'tolmagan insonlar o'sha yer yuzini tark etish kerak. Inson yo rivojlanadi yo qop ketadi, o'lib ketadi bo'lyapti. Mana shuni ichida rivojlanib qolgan inson keyingi pog'onaga o'tadi. Rivojlanmagan inson o'sha bo'yicha qop ketadi. O'shani hisobiga ham endi misol uchun oddiy mana hozir sizda o'g'illilar ko'p bo'lyapti deylik. Ya misol uchun ishxonada shunaqalar bo'ladi, o'g'illar ko'p bo'lyaptimi? Aynan o'shani ham ona ustiga tushadigan bo'lsa, siz ham qachondir dadangizni pulini o'g'irlagan bo'lib chiqasiz. Siz ham yoshligingizda qaysidir paytda arzimagan pulni o'g'irlagan bo'lib chiqasiz-da, o'sha narsani ko'rsatib berayotgan bo'ladi va balansni to'g'rilayotgan bo'ladi. Buni anglaganingizdan keyin o'g'irlik to'xtaydi. Bundan kelib chiqdiki, bizni biznesimiz bo'ladimi, oilaviy hayotni hamma yo'q bo'lishdan qat'i nazar, bularni hammasi biz o'y xayollarimizni, fikrlarimizni hayotiy dars. Agar biz o'zimiz zo'r rivojlansak, bizni biznesimiz zo'r rivojlanadi. Mana anglovni kuchi qancha. Endi bu yerda muammo nimada? Muammo odam tanoyiz kelmaydi. Yo'q, qanaqasiga bu meni pulim o'g'irlab qo'ysa, mendan bo'ladi. Menda aybi, buni qamatish kerak, boshqa qilish kerak, ishdan haydash kerak. Ya'ni inson hayotdagi mavjud masalani o'zini bo'yniga olgisi kelmaydi-da, nima qiladi? Boshqaga osonlar yuklaydi. Ya'ni bu yerda jertva, jabrlanuvchi roliga kiradi. Jabrlanuvchi. Men jabrlandim, meni pulim olib qo'ydi, meni aldab ketishdi, u bo'ldi, bu bo'ldi deb turib, jabrlanuvchi roliga kirib oladi. Endi nima uchun jabrlanuvchi roliga kirib oladi? Nima uchun misol uchun aytaylik, sizni hayotingizdagi qaysidir bir masalangizni o'zingiz to'laqonli bo'yningizga olmayapsiz? Sabab inson aybdorlikdan qo'rqadi. Zeriktirib qo'ymadim ish qilib, yarim yo'q qo'zg'alish boshladinglarmi? So'zi yurib gaplashish. Inson aybdorlikni bo'yniga olishni xohlamaydi. Nimaga? Chunki yoshligimizdan ozgina aytgan bunday bo'ladi, bunday bo'ladi. Aybdorlik yomon, falonchini qarab, ko'kinchini qarab deb turib, aybdorlik juda bir boshqacha narsa qilib ko'rsatadi. O'shaning uchun biz nima qilamiz? Osonlar jabrlanuvchi roliga tushib olamiz. Zo'lishka kerak, zo'lishka bo'lib, nima qilamizda?
biz ko'rgan kinolarda, multfilmlarda doimiy jabrlanib yurgan odam oxirida qanaqa turdi baxtga erishadi. Vot bu narsa bizni onyoqsimizga singib qolganligi uchun ham bo'pti mayli deb turaverib, bizga ham baxt kelib qolar deb turib odamlar umr o'tkazib yuboradi. O'shaning uchun avvalambor biz qachonki o'zimizni onyostimizni o'zini uni programmalarini o'zgartirib tushunib anglagan zahotimiz bizning hayotiy masalalarimiz yechilish tomonga yuradi. Demak, bo'lmayaptimi? Demak, biz sinov buni sinov demaylik, darsda o'ta olmayapmiz. Mavjud darsda o'ta olmayapmiz. I bu dars battar yuqori bo'ladi. Battar yuqori bo'ladi. Qarz berib, o'zi qarzga botganlar bormi? Qo'lingizdan ko'taringlar. Kimgadir qarz bergansizlar? Ha? Pulingizni olgan, akam bo'lasiz, shepim bo'lasiz, u bo'lasiz, bu bo'lasiz, sizlar sipa pulingizni oladi, keyin bangida yo'qib qoladi. Bangida u bo'ladi. Xullas, hali xizmatga tuhmat degandek, shunaqa holatlar bo'ladi. Nimaga unaqa holat bo'ladi? Sabab Alloh taolo har bitta insonga mana dars beradi deyapti-ku, ya'ni o'sha darsdan o'zi o'tishini xohlaydi. Masalan, sizga berildimi, o'sha dars faqat siz uchun atalgan dars edi u. Agar kimdir sizni hayotingizga aralashdimi yoki siz kimgadir kelgan darsga aralashdingizmi? Bo'ldi. Uni ruhi sizning ruhingiz bilan urushishni boshlaydi. Nimaga o'zingni qo'yib bermading mana shu qiyinchilikdan chiqishingga? Endi unga kelgan darsga siz qo'shilganligingiz uchun Alloh taolo undan oladi-da sizga yuboradi o'sha problemani. Mana shunda hisobiga biz balans qonunini buzamiz-da keyin bo'yinni yegib yuraveramiz. Otib ketdi odam emas ekan. Haligi yemagan somsamga pul to'ladim, deymiz-ku. O'zi asli o'sha somsani bir necha yillar oldin yeb qo'ygan bo'lamiz. U degani siz ham kimdir haqqini olib ketgansiz degani? Ha? Yo'q. Masalan, siz qarz berdingiz-da, odam olib ketdi. Ha. Bu degani endi sodda til bilan gapirganda siz ham kimdir haqqini bilib-bilmasdan olib ketdingiz. Yo'q, misol uchun shunaqa ham bo'lishi mumkin. Masalan, sizni otib ketdimi, ha? Misol uchun, ha? Sizni pulingizni otib ketdimi? Onyoqsizni kolasa shunaqa ham bo'lishi mumkin. Bu birinchi holat. İkinci holatda siz uni o'zini darsini o'tashiga yo'l qo'yib bermagansiz. Xo'p, yechimi qanday bo'ladi? Yo'q. Uni yechimi balansni to'g'rilash kerak bo'ladi, o'shani anglatiriladi. I uni anglamasa yechilmaydi u narsa. Uji, endi siz qanaqa tutupga kirdingizmi? Uji sizga qo'yib berish kerak edi, o'shandan o'zingiz chiqishingiz kerak. O'zingiz chiqishingiz kerak edi. Kimdir aralashdimi? Demak, bilinglarki, u Allohni shikaralashdi. Olmonchi yaralashdi. Ya'ni bizning o'zbekchilikda shunaqa narsa nima deydi? Qilib ko'rsatilganki, biz mana ota-onalarimizdan bir boshqalar shunaqa o'tadiki, rahmdillikni mehribonlik bilan adashtirib qo'yadi. Pul beryapti inson, rahmi kelib beryapti. Qaysidir bir oshnasiga, yo'masam, yomon ko'rsam, yoqtirmasa ham so'ragan, mana qarz so'rab keladi. Bormi shunaqadan qarz so'raydi, yo'q deyolmasdan ko'yli boshliq qilib berib yuborasiz. Kimda shunaqa? Ha? Kimikina hozir shunday o'sha nima ishlab beradi? Ha, meniki. Xo'p. Men misol tovar sotaman. Xo'p. Nasiyaga so'raydi. Ha. Berasan bo'lmaydi. Xo'p. Iloji yo'q beraman. Iloji yo'q berasiz, to'g'rimi? Nima uchun? Chunki misol o'zim o'zimni o'ylayman-da, chunki bermasam boshqaga yalinadi, u beradi. Bir masalan 5 million qarz bo'lsa